Bu taklifnoma bu. To'yimga. Alifarga to'yimga taklifnoma olib kelyapti. Ana. Assalomu alaykum. Ishlaringiz yaxshimi? Tuzumsiz? Bu taklifnoma bu. To'yimga. 25. 25 mi? Seshanba kuni. Nima deydi? Yaqin sizga. Shu bilan endi bu, по-моему, последний video, keyin xotin ruxsat bermasa kerak. Shu. O'zingiz ehtiyot qiling, keling. Natiyadi. Hurmatli do'stlar, agar siz ham mani to'yimga kelmoqchi bo'lsangiz, albatta qatnashmoqchi bo'lsangiz, qatnashmoqchiman deb yozib keting kommentariyada va o'sha Telegram kanalimni ichidan to'yimga keladiganlarni tanlab olamiz. Qatnashmoqchi bo'lganlar Telegram kanaliga obuna bo'lamiz. O'sha yerdan to'yimga kimlar kelishini sizlar bilan birgalikda aniqlaymiz. Ketdik.